Balkim qamalgan paytinglarda tavba qiling, ota onanglar vafot etib qolsa, oxirgi manzilni kuzatolmay qolasizlar. Juda afsuslanasizlar keyin. O'shaning uchun vaqtida aqlinglarni yig'inglar. Biz nima eshitamiz? Hali mani срок im 3 yil. Xudo xohlasa, chiqib ketaman. Vaqtida ota onanglarni qadriga yetinglar. To'g'ri yuringlar ko'chada. Iloji boricha ota onanglarni duosini olib, o'qimasanglar ham ota onanglarni duosini olib, yerda jannat bor ekan, biz buni kech tushundik. Yerda jannat bor ekan. Yerdagi jannat bizni ko'rmasmiz, lekin onam bizani oyoqlarini yuvsa, o'sha jannat ekan. Allohning oldida jannat deb o'ylaymiz biz faqat. Lekin onalarimizni oyog'ini ostida ham jannat bor ekan. Bekordan bekor jinoyat qilib qo'yib, bu yoqqa kelganinglarda onanglarni yuvib o'tirasizlar, ota ona keladi faqat. Do'stlaringlar, yaqininglar yo'q. Faqat do'stinglar, ota onanglar, boshqa hech kim yo'q. Faqat do'stinglar, ota.